Tizimlashmagan kompaniyalarda xodimlar nima ish bilan shug'ullanishini aniq bilishmaydi. Kompaniyaning samaradorligi past bo'ladi va umuman oldinga qo'yilgan maqsadlarga erishishda va operatsionkada doim rahbarning o'zi ish jarayonida bo'lishga to'g'ri keladi. Assalomu alaykum. Mening ismim Kozimxon To'rayev. Bugun siz bilan aynan tizimlashtirish haqida qisqacha suhbatlashamiz. Men o'zim Procter & Gamble kompaniyasini O'zbekiston, Tojikiston va Turkmanistondagi distributorlik kompaniyasida HR menejer bo'lib ishlaganman va ko'p yillar İslom taraqqiyot bankida HR bo'limida katta mutaxassis sifatida ishlaganman. Tizimlashtirish haqida gaplashadigan bo'lsak, bizlar bilamizki, dunyoning mashhur kompaniyalari va xalqaro kompaniyalar tizimlashish orqali juda ham katta samaradorlikka erishadi. Nimadan boshlashimiz kerak tizimlashtirishni? Birinchi qiladigan ishingiz, kompaniyangizdagi bor muammolarni o'ylab yozib chiqing. Qanaqa muammolaringiz bor va qaysi muammolarga siz yechim topish xohlagan bo'lardingiz? Misol uchun, biz kompaniyamizga xodim olamiz. Ya'ni shuncha vaqt sarflaymiz, pul sarflaymiz, lekin ma'lum bir muddatdan keyin bu xodimimiz ketib qoladi. Muammomi? Bu ham bitta muammo. Yana bir muammo bo'lishi mumkin. Bizani xodimlarimiz, mijozlarimiz bilan, ya'ni men xohlagandek, ya'ni biznes egasi xohlagandek yo kompaniya o'zi oldiga qo'ygan maqsadlarga erish uchun qanaqa qilib mijozlar bilan suhbat qilishimiz kerak, qanaqa ularga xizmat ko'rsatishimiz kerak degan narsani, ya'ni sizni xodimlaringiz his qilmaydi, o'sha darajadagi xizmatni ko'rsatmaydi. Bu ham muammomi? Muammo. Ya'ni sizni xodimlaringiz mijozlaringizni xursand qilmaydi, baxtiyor qilmaydi. Yana nima muammolar bo'lishi mumkin? Misol uchun, aytaylik, omborxonada siz omborga olib keladigan mahsulotlaringiz to'g'ri tartibli yurg'izilmaydi. Omborxonada tartib yo'q. Yoki bo'lmasa, ba'zi mahsulotlarni omborxonaga qo'yilgandan keyin surug o'tib qoladi. Ya'ni yangi mahsulot keladi, u orqada qolib ketadi va keyin-keyin mahsulotlar chiqib ketadi, u orqada qolib, demak, surug o'tib qoladi, zarar sizga bo'ladi. Yana qanaqa muammolar bo'lishi mumkin desiz, misol uchun, buxgalteriya topshirgan hujjatlarida xatolik bor. Va oxir-oqibat, ya'ni xatolik bor yoki bo'lmasa kech topshiriladi va nima bo'ladi? Kompaniyaga bu jarima tortiladi. Oxir-oqibat siz rahbar sifatida to'laysiz uni. Yana muammo bo'lishi mumkin, call centerga juda ham ko'p leadlar keladi. Lekin konversiyasi juda ham past. Ya'ni siz juda ham ko'p marketingga pul sarflaysiz, juda ham ko'p leadlarni olib kelasiz call centerga, lekin konversiyasi aytaylik 100 ta mijozdan faqatgina 2 tasi sotib oladi. 100 ta mijoz olib kelishi u sizga falon pulga tushadi. Ya'ni bu ham muammo. Endi muammolaringizni yozib chiqqaningizdan keyin, endi birinchi qadamni siz bajardingiz. Ikkinchi qadam nima qilish kerak desek, aynan shu muammolarni asl negizini, ildizini topishingiz kerak bo'ladi. Biz Yaponiyada o'qib yurgan paytlarimizda Yaponlarning Kaizen tizimini o'rganganmiz. Kaizen tizimida aytadiki, muammoni deydi asl sababini, ya'ni ildizini topgin deydi. Agar ildizini topmasang deydi, sen yuzaki muammoni hal qilasan, lekin u muammo qaytib chiqib turadi deydi. Shuning uchun nima qilishimiz kerak? Ildiziga yetishimiz kerak. Qanday qilib aytamiz? Oddiy misol, muammoga 5 marta kamida nima uchun degan savol berasiz. Faraz qiling, biz bitta muammomizni oldik. Biz siz bilan aytib o'tgan muammoimizdan biri, ishga olingan xodimlar tez-tez ketib qoladi. Biz shuncha pul sarflaymiz, vaqt sarflaymiz, lekin xodimlar keladi, ketadi. 5 marta aytaylik, nima uchun degan savolni beramiz. Birinchidan, bir xodimni oldik, bir oy o'tmasdan u xodim ketib qoldi. Savol beramiz, nima uchun ketib qoldi? Endi bo'lim rahbari aytadiki, chunki deydi, bizani deydi, berayotgan hali ish hajmimiz ko'p ekan va bu xodimni deydi, qobiliyati yetishmadi deydi. Ishlamadi bu ishda deydi. Yaxshi. İkinci savol berasiz. Nima uchun qobiliyati yetishmadi? Chunki biz nima qildik? Ishga olishda o'sha qobiliyatlarini tekshirmadik. Ya'ni biz suhbat qildik yoki bo'lmasa kimdir gaplashdi u xodim bilan, ishga oldi, lekin biz xohlagan, ya'ni qobiliyatlarni uni sinamadik. Shuning uchun nima qildi? Ishni evla olmadi. Ishdan ketishga majbur bo'ldi. Nimaga biz uni qobiliyatini sinamadik ishga olganda? Chunki sabab kelib chiqyapti. Chunki bizda ishga olish tizimi to'g'ri joriy qilinmagan. Misol uchun ishga olishda nimamiz yo'q, lavozim yo'riqnomamiz yo'q. Oddiy misol. Lavozim yo'riqnomasi shuning uchun ham nima uchun kerak deganda, birinchi sabab ishga olish jarayonida biz nima qilamiz? O'sha lavozim yo'riqnomasida yozilgan talablarga mos keladigan xodim topishga harakat qilamiz. Ko'pincha lavozim yo'riqnomasida soft skill va hard skills degan, ya'ni talablar qo'yiladi. Ya'ni insoniy qobiliyatlar qanaqa va texnik qobiliyatlari qanaqa bo'lish kerak, aynan qo'yilgan vazifalarni aro darajada bajarish uchun. Demak, nima qildik? Qarasak, lavozim yo'riqnomasi ham bizda yozilmagan ekan. Ha dedik. Demak, bizda ishga olish tizimi va ishga olish tizimida kerak bo'ladigan lavozim yo'riqnomalari yo'q ekan. Shuning uchun biz ishga olayotganda ba'zi holatlarda to'g'ri bo'lmagan yoki to'g'ri kelmaydigan odamni ishga olib qo'yamiz va oxir-oqibat u ketib qoladi.
bizaga u qimmatga tushadi. Tanishing, bu Aziz. U tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Hozir soat kechki 12:30, lekin Aziz juda kech bo'lishiga qaramasdan hali ham ishlab o'tiribdi. Ish ko'pligidan na tuzukroq ovqatlanishga, na dam olishga vaqti bor. Oxiri juda charchaganidan uyga ketishga qaror qildi. Uyga juda xorg'in holatda yetib keldi. Va o'zini yotoqqa tashlab, uxlay boshladi. Zum o'tmasdan seskanib uyg'onib ketdi va xodimlarga berish kerak bo'lgan topshiriqlar esiga tushib, ularga xabar yuborishga tushdi. Tun shu taxlit o'tib, oxiri yana uxlab qoldi. Ibodat uchun qo'yilgan budilnikka ham tura olmadi va bazor soat 11:30 da uyg'ondi. Tushdan keyin ishxonaga kelib, yana eski holatda ishlashga tushib ketdi. Yana kamchiliklar, yana qarzlar, yana muammolar, yana charchoq va ishtiyoqning pastligi. Bu holatga yechim bormi? Albatta bor. Biz sodiq xodimlardan iborat kuchli jamoa yig'ib, kompaniyani aniq tizim asosida boshqarishni, o'z ichiga oluvchi maxsus HR management kursini ishlab chiqqanmiz. Siz ham ilm oluvchilar safiga qo'shiling va qadriyatlarga asoslangan hamda tizimli kompaniyangizni quring. Nima qildik? Asl sababini topdik. Biz misol uchun aytsakki, falonchi xodim ketib qoldi, mayli ketursin, o'rniga boshqasini oldisak, biz bilamizki, bizga juda qimmatga tushadi. Lekin biz asl sababiga yetib, lavozim yo'riqnomalarini ishlab chiqib, ishga olishda aynan shu talablarga javob beradigan xodimlarni topadigan bo'lsak, demak, bizga u aynan yechim bo'ladi va keyingi safar o'sha xodimlarni ketishini oldini oladi. Endi nima qilishimiz kerak desek, birinchi holatda biz nima qildik? Birinchi holatda, ya'ni bosqichda biz muammolarni aniqladik. İkinci qilinadigan bosqich, bu har bitta muammoni aniqlagandan keyin o'shanga yechim sifatida standart operatsion protseduralarni ishlab chiqish hisoblanadi. Misol uchun, biz ishga olish tizimida qanday qilib xodimlarni ishga olamiz? Qatta e'lon beramiz. Bu e'londa nimalarni ko'rsatamiz, ya'ni yaxshi xodimlarni jalb qilish uchun. Keyin kelgan xodimlarni biz qanaqa qilib saralash bosqichidan o'tkazamiz? Misol uchun, suhbat qiladigan bo'lsak, uni qanaqa qilib suhbat qilamiz? Suhbatda qanaqa savollar beramiz? U xodimni misol uchun texnik qobiliyatlarini qanaqa qilib baholaymiz? Biz bilamizki, suhbat orqali faqatgina hamma narsani, ya'ni aniqlash imkonsiz bo'lgan narsa. Misol uchun, moliyachini siz ishga olmoqchisiz, buxgalter ishga olmoqchisiz, faqatgina unga og'zaki savollarni berib turib, suhbat orqali uni texnik qobiliyatlarini, ya'ni qanday qilib misol uchun moliyaviy tahlillarni qilishini, yangi qoidalarni, nalogik kodekslarni bilishini va hokazo siz balki uni aniqlay olmaysiz. Shuning uchun nima qilish kerak? Saralash instrumentlari bo'lish kerak. Oddiy aytmoqchi bo'lgan narsam, siz maqlas o'sha protsessini chizib chiqasiz. Kelgan nomzod qanaqa nimalardan, jarayonlardan o'tadi va biz uni qanaqa qilib ishga olamiz. Yana bir muammoni aytdim men sizga. Misol uchun omborda dedik, tizimli ishlanmaydi. Omborda misol uchun ba'zi kelgan mahsulotlarni sirog'i o'tib qoladi yoki bo'lmasa, aytaylik, tartibsiz ombor yuriziladi. O'shna holatda biz nima qilishimiz kerak desek, unga ham nima qildik? Protsessini, protsedurasini ishlab chiqishimiz kerak bo'ladi. Yapon kompaniyalarini muvaffaqiyatli qilgan narsa bu har bitta jarayonga standart operatsion protseduralarni yozib chiqilgan bo'lishi. Bu narsa shundan iboratki, ya'ni standart operatsion protsedura bo'ldi degani shu jarayon qanaqa amalga oshadi. Misol uchun omborda bo'lsa, mahsulotlar qanaqa qabul qilinib olinadi, unga qanaqa qilib misol uchun omborda taxlanadi. Qaysi tartibda taxlanadi, nima qatda turadi? Undan tashqari sirog'i o'tib qolmasligi uchun, muddati o'tib qolmasligi uchun nima qilinadi? Kelgan sirog'i yaqinlashib qolgan tovarlar polkani oldiroqda turadi. Ya'ni hamma narsa nima qiladi? O'sha yozib chiqiladi. Buni yaxshi tarafi shundan iboratki, agar u ertaga ombor mudiri ketib qolsa yoki misol uchun nimadir o'zgarish bo'lsa yoki kasal bo'lib qolsa, yangi kelgan xodim o'sha protsedurani o'qiydi, xuddi o'sha standart bo'yicha jarayon bo'yicha ishini davom ettiradigan bo'ladi. Ya'ni bu sizga odamlarga tayanmasdan, balki tizimga tayanib ishlashga yordam beradi. Shuning uchun ham Yapon kompaniyalarida kim bo'lishidan qat'iy nazar, bu kompaniyaning prezidenti bo'ladimi yoki bo'lmasa kompaniyada ishlaydigan bir quyi pog'onadagi xodim bo'ladimi, agar u kompaniyadan ketib qolsa, hech qachon ish to'xtab qolmaydi. Nimaga? Chunki har bitta xodimni qiladigan jarayoni standartlashgan SOP deydi, standart operatsion protseduralar orqali bu narsani nima qilinadi? Tizimga kirgiziladi va tizimlashtiriladi. Yangi kelgan xodim aynan shu narsani davom ettirgan holatda nima qiladi? Ishini davom ettiradi. Endi siz faraz qiling, sizning kompaniyangizda qanaqa muammolar bor? Endi shu muammolarni nima qilasiz? Ildiziga yetasiz. Nima uchun bu muammolar kelib chiqyapti va ildiziga yechim topganda o'sha yechimni standartlashtirasiz. Har doim endi biz mana mash tartibda ishlaymiz deysiz. Yuqorida biz yana bitta misol keltirdik.
bizani mijozlarimiz bizadan mamnun emas. Ya'ni bizaga kelib, bizani mahsulotimiz yoki xizmatimiz olganda mamnun bo'lib, xursand bo'lib ketishmaydi. Nimaga? Chunki bizani xodimlarimiz o'zicha xizmat ko'rsatadi. Hamma xodim har xil joydan kelgan, ilgari ishlagan joyida qanaqa standart ko'rgan bo'lsa, o'shani qiladi. Endi biz nima qilishimiz kerak? Aynan mijozlar bilan qanaqa qilib ishlash standartlarini ishlab chiqishimiz kerak. Ya'ni kelganda qanaqa kutib olinadi, savoliga qanaqa javob beriladi. Misol uchun jahli chiqqanda biz unga qanaqa muomala qilishimiz kerak va hokazo, ya'ni o'sha standartlar yozib chiqilsa, o'sha standart orqali keyin sizning xodimlaringiz ham ya'ni ishlashini talab qilasiz va bu narsaga demak erishish mumkin. Endi standartlarni yozib o'tganda nima qilamiz desangiz, bu ishlash uchun xodimlar bu narsani qabul qilishi uchun ko'pincha standart yozib o'tganda xodimlarning o'zidan ham fikr olinadi. Birgalikda o'tirib maslahatlashiladi. Biz bilamizki, ya'ni maslahatlashish bu juda ham ya'ni qadriyat nuqtai nazaridan ham juda tavsiya qilingan holat. Nimaga? Chunki xodimlaringiz agar tavsiya bersa va siz ular tavsiyalarini inobatga olib tatbiq qiladigan bo'lsangiz, bu ishni yurib ketish ehtimoli juda katta bo'ladi. Chunki bu fikr xodimlarning o'zidan chiqqan. Beriladigan tavsiya, ya'ni tizimlashtirishda undan tashqari bu yozilayotganda, demak, standartlashtirildi, xodimlardan fikr olindi. Endi keyingi bosqichda siz endi yangi IT texnologiyalarni, yangi programmalarni o'rnatishingiz mumkin. Biz bilamizki, tizimlashtirishda avtomatlashtirish bu jarayonni to'g'ri nazorat qilishga va yanada samaradorligini oshirishga yordam beradi. Yana bitta beriladigan yakuniy tavsiya shundan iboratki, endi standartlaringizni qo'ydingiz, ishlayapti. Endi buni davomiy nima qilasiz? Kuzatib borasiz. Qatta kamchiligi bor. Qatta bu yaxshi ishlayapti yoki yaxshi ishlamayapti. Qatta, ya'ni qo'shimcha o'zgartirish kiritish mumkin. Biz bilamizki, standart yozildi degani endi bu umrbod shunaqa standartda ishlash kerak degani emas. Shuning uchun ham, ya'ni Yaponiya Kaizen tizimida Kaizen degani davomiy o'sish, rivojlantirish degan ma'noda ishlatiladi. Aytadiki, bu tizim qo'yildi, yaxshi ishlayapti, zo'r, lekin bu deydi, bizani eng cho'qqiga chiqqan marramizga erishdik deb aytmaymiz. Nima qilamiz? Bu tizimni davomiy kuzatib boramiz. Qatta o'zgartirish kerak, qatta nimani qo'shish kerak, o'shani deydi, davomiy o'zgartirib qo'shib boramiz va bu zani deydi tizimlashtirishimizga va bu tizimni davomiy o'sib borishiga demak yordam beradi. Agar siz kompaniyangizda tizimlashtirgan bo'lsangiz yoki bo'lmasa tizimlashtirmoqchi bo'lsangiz, sizning kompaniyangizda qanaqa muammolar bo'lishi mumkin yoki tizimlashtirishda qanaqa qiyinchiliklarga uchragansiz, marhamat izohlarda, kommentariyalarda o'zingizning fikringizni qoldiring va biz sizga o'shanga javob berishga harakat qilamiz.